Mana necha yildirki O'zbekistonda, O'zbekiston qishloqlarida ayollarimiz tappi tayyorlash bilan umr o'tkazishadi. Taxminan qanchadan keyin o'zbek ayollarini qo'li tappidan tozalanadi? Albatta, bu juda o'rinli savol. Hozirgi kunda mana prezident administratsiyasi bilan birga joylarda sayyor qabulini o'tkazib, bu yerda muammolarni joyida ko'rganimizda shu ayrim joylarda, bu ko'p joylarda emas, bu kamaygan albatta. Tappidan foydalanish holatlari bor. Bu albatta bu gigiyenaga to'g'ri kelmasligi, kasallik keltirib chiqarish holatlari bor. Endi hudud gazi o'zini yo'nalishda aytadigan bo'lsak, biz har bir xonadonga bugungi kunda tabiiy gazdan tashqari, demak, joylarda ovqat tayyorlash uchun suyultirilgan gaz bilan ta'minlanyapmiz. Va o'z o'rnida barcha hududlarga uy isitish uchun ko'mir mahsuloti yetkazib berilyapti. Bu tappadan chiqish degan holatda to'g'ri yo'nalishda tushuntirish ishlarini mahallabay tizimda olib borib, tushuntirish ishlarini olib borish bilan buni kurashamiz, bu narsani oldini olamiz. Lekin qanchadaligi bu nima deymiz, mana joylarda hokim yordamchilar ishlashyapti, joylarda matbuot bilan yoritamiz bu narsani. Albatta bu yaqin kunlarda bu narsadan xolis bo'ladi. Tushuntirish ishlari dedingiz, demak, suyultirilgan gaz, tabiiy gaz bo'lishiga qaramasdan ayollar tapidan foydalanmoqda. Yo'q, bu suyultirilgan gazni biz albatta to'g'ri tushuntirish kerak. Suyultirilgan gazni biz qish mavsumi, yoz mavsumida bo'lsa ham ovqat tayyorlash uchun yetkazib beramiz. Aytaylik 35 gün, 40 gün davomida gaz balonini almashtirib beramiz va undan ovqat tayyorlash uchun yetarli resurs bilan ta'minlaymiz. Endi uy isitish muammosi bor, uyni isitish albatta qish kunlarida shu azaldan bizni shu o'zbekchilikda azaldan bu narsadan foydalanib kelinayotgan bo'lsa, biz buni tushuntirilayotgan jarayonlarda o'zi kamayib boryapti. U yetarli miqdorda ko'mir mahsulotlarini yetkazib berilyapti. Har yil ko'payib boryapti ko'mir mahsulotlari arzonlashtirilgan narxda yoki shu mahallaga yetkazib berish. Men aholiga shu murojaat qilmoqchi edimki, tappadan ko'ra shu ko'mirdan foydalanish afzalroq. Afzalligini bilishadi, menimcha ko'mir yetmagandan ham tappadan foydalanishsa kerak. To'g'rimi? Yo'q, ko'mir yetmagandan degan savolingizga men qo'shila olmayman. Ko'mir mahsuloti bugungi kunda yetarli. Biz birga yuramiz ko'mir aksiyonerlik jamiyati xodimlari bilan birga. Kechirasiz, ko'mir mahsuloti barcha omborlarimizda saqlanyapti. Yetarli darajada ko'mir mahsuloti bilan ta'minlanyapti. Faqat shu jarayondan foydalanishi to'g'ri tushuntirishimiz qoldi, xolos.